davriy sistema va davriy qonun 48 sakkizinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 47 yettinchi test demak ruscha to'plamda kremiy atomida n va l bosh kvantsion bu n magnital orbital kvantsion l mana shu qiymatlarni 3 ga teng bo'lgan ikkalasini yig'indisi demak 3 bo'lishi kerak va magnit qiymati 1 bir spin qiymati +1/2 bo'lishi e, kerak ekan Hammasi spin plyus bir taqsim ikki bo'lishi kerak ekan eng ko'pida nechta shunaqa elektron bor deb so'rayapti endi n hech qachon nolga teng bo'lolmaydi l nolga teng bo'lishi mumkin l nolga teng bo'lishi mumkin n uchga teng bo'lishi mumkin bu bitta holat l birga teng bo'lishi mumkin n demak ikkiga teng bo'lishi mumkin bu ikki p bo'ladi to'g'rimi endi yana bitta holat bo'ladimi yo'q manimcha boshqa holat bo'lmaydi chunki l agar ikkiga teng bo'lsa n birga teng bo'lishiga to'g'ri kelib qoladida to'g'rimi n l ikkiga teng degani bu d degani ya'ni s nol p bir d ikki f uchku endi qarang birinchi qavatda mana n bir bo'lgan paytda d bo'lishi mumkinmi yo'q birinchi qavat faqat s bilan tugaydi o'shaing uchun mana bu holat bo'lishi mumkin emas ikki xil holat bo'lishi mumkin bu demak 3 s va a, demak 2 p 3 s va 2 p mana shu ikkita holatni ko'ramiz 3 s va 2 p 2 p ho'p kremniy atomi aytilyapti kremniy bu 14. element agar davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak mana bu yerda kremniy demak o'n to'rtinchi element demak 14 to'rtta elektroni bor kremiyda elektron konfiguratsiya yozamiz demak 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 2 elektron konfiguratsiya ho'p uch sda nechta işte elektron bor ikkita elektron bor demak magnit spin kvan soni plyus bir taqsim ikki deyapti spin kvan bu mana bu tepaga qaragan elektron pastga qaragan ham bor buni lekin tepaga qaragani kerak bizaga Spinni plyus bir bo'lishi kerak pastga qaragandi spinni minus bir taqsim uchun bunda bitta elektron bor demak 3s uhs bitta elektron bor va 2p da nechta elektron bor 2p ikki pda uchta mana bunaqa yacheyka bor orbital bor ta orbital bor va hammasida ikkitadan elektron bor tepaga qaragan va pastga qaragan hozir buni yash ko'rinmaydi bu yerdan katta qilib chizaman mana bu yerdan ikki pni demak bitta yacheyka ikkita va uchta yacheyka bo'ladigan bo'lsa elektronlar bilan to'la oltita elektron bilan to'lish tartibi bunaqa emas man hozir har bittasigata elektron birdaniga yozib chiqdim aslida hammasi mana bu birinchi toq qilib yozib olasizlar tepaga qaratib hammasini keyin pastga qarab har bittasiga qo'yib chiqasizlar to'lish tartibi demak o'sha hund qoidasi bo'yicha bo'ladi ho'p bu yerda elektronlar bilan to'la o'sha uchun to'lish tartibi ahamiyatsiz ikki ga chunki oltita elektron bilan to'lgan o'shai uchun qanaqa yozsanglar ham baribir to'ldirishinglar kerak ho'p plyus bir taqsim ikki bo'lgan spinli elektronlar nechta bu yerda har bittasida tepaga qaragan elektronlar bunda bitta plyus bir taqsim ikki spinli elektron bor va bitta minus bir taqsim ikkili bunda bitta bor bunda ham bitta bor plyus bir taqsim ikki spinli mana bu elektron va mana bu elektron tepaga qaragan uchta elektron bo'ldi bunda demak qo'shadigan bo'lsam ikkalasini umumiy hammasi bo'lib 4 ta elektron bo'lishi mumkin 4 ta elektron kremniy atomida n va ellani yig'indisi uch va plyus 1 taqsim ikki spinli eng ko'pida nechta elektron mavjud desa to'rtta elektron deysizlar to'rtta de elektron mavjud